Nega niyat? Umrzoq Tog' opasi. Молодец. Nurlan, necha yoshsan? 2-3. 2-3. Вообще zo'r yoshda ekansan, a? Maktabga qachon borsang, o'zi kulib qo'yadi. Ha ha ha. Akida qilyapti bu. Maktabga borasanmi? Ha? Necha baho olasan maktabda? Necha? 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 5. 5 olasan. Nega kelding bu yoqqa? Klinikaga nega kelding? Nega kelding? Ukol oldingmi? Yo'q, mana shu pam pam pam. Shunaqa qilishga keldingmi? Opamizdan pam pam. Pam pam. Pam. Kim massaj qildi? Kim qildi massaj? Ustam nada. Mana shunaqa qanaqa qildi? Qanaqa, ko'rsatib ber. Ko'rsat, ko'rsat, qanaqa qildi? Mana bunaqa ko'rsatdi-ku hozir. Aziz opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bolajonlar hammasi yaxshimi? Narminka, Vitaminka qanday, o'qiyaptimi? Да, bizlar ham yaxshi. Xudoga shukur. Nurlan ancha o'zgarishlar ko'p bo'ldi. Sportga boryapti, тяжелая atletika, легкая atletikaga o'rinlar olib kelyapti. Kecha uchinchi o'rin olibdi shaxmatdan. Shunga xursand bo'lib rasmga tushirib sizga yuboruvdik. Salom ayting qizlarga. Rahmat sizlarga, charchamangizlar.